Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyatida, Surxondaryo viloyati to'g'riroq Qorliq degan joy bor, Oltinsoy tumanida. O'z to'g'rirog'ini aytganda, biz ham aynan o'sha tuproqlarda tug'ilganmiz, to'g'rirog'i. O'sha yerda kinlik qonimiz to'kilgan. Akalarimiz o'sha yerdan bizani videolarimizni ko'rib niyat qilgan ekanlar, mashina olsam mana shu joyga boraman deb, alhamdulillah mashina oldilar. Bizani oldimizga keldilar, biz ham bu akamizdan foydalandik. To'g'ri, moddiyat taraflama. Xo'p, bu avtomobilga qilingan ishlar haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Juda ham ko'pchiligiga narxlari qiziq va nomlari qiziq. Xudo xolisi, bizani sahifamizni kuzatib boruvchi vatandoshlarga to'liqroq ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz. Aka, qani Tohir aka keling. Yordamlasha olasiz, aka? Yordamlasha olasiz. Tumanki, bumanki yoqib berasiz. O'tiring, o'tiring, salonga o'tiring. Xo'p, oldiga tumankasiga 1002 litr o'rnatilgan. Juda ham ko'pchilik biladi. Hozir O'zbekiston bozorlarida eng hadavoy litrlardan hisoblanadi. Narxi ommabop, juda ham xalqqa manzur keladigan narxlardan. O'rtacha hisobda 80 ming so'mdan 120 ming so'mgacha sotiladi. Agar bozorlarda shu mollar, tovarlar kamayib qolsa, narx ozgina ko'tariladi. Agar ko'payib ketib qolsa, narx ozgina tushadi. Hozircha o'rtacha hisobda 120 ming so'mgacha 1002 litrlarini olsangiz bo'ladi. Bitta tumangani yoqib bering, aka. Tumangani yonganda oppo yonib turadi. Xudo xolisi obzorni qilib, yo'lni ham keng yoritib beradi. Tumankasiga litr o'rnatib berishdi O'zbekiston Toshkent shahrida. Ustalar belgilagan narx o'rtacha hisobda 30 ming so'mdan 50 ming so'mgacha. Tepasiga o'sha mashhur Gentra avtomobilini hali salondan olmagan insonlar, menimcha shuni niyat qilishsa kerak. Gentra olsam albatta amerikanka fara taqaman deganlar ko'p. Hammaga shuni tavsiya qilib qolamiz va niyatiga yetishligini tilab qolamiz. Amerikanka fara o'rtacha hisobda O'zbekiston Toshkent shahrida hozirgi kunda 280 dollar atrofida sotiladi. Sifati juda ham yaxshi. O'zi asli koreyski hisoblanadi. Buni Xitoy ham bor va hozir O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgani ham bor. O oddiy qilayotganda eng yaxshisi baribir koreyski originalni olganingiz yaxshi. Sifatli hisoblanadi. Optikalari ham unchunchaga sarg'ayib ketmaydi. Gabarit yoqqanda zangori rang, ya'ni oranjoy, sabzi rang yonib turadi cheti. Favoritni yoqqanda yarki yonib o'chadi. O'zingiz guvoh bo'lib turibsizlar. Ko'rinish jihatidan va yo'lni yoritib berish jihatidan juda ham yaxshi hisoblanadi. Bilejnini yoqqanda lupasiga ksinon o'rnatib berganmiz. Ksinon 55 vatli va 6000 talik lampochka bilan qo'yilgan. Xudo xolisi, o'rtacha hisobda narxi 45 dollardan 60 dollargacha bozorlarda sotiladi. U ham sifatlariga qarab narxi belgilanadi. Ha, faraga ksinonni iloji boricha yaxshisini olinglar, arzonini olib qo'yishingizni tavsiya qilmaymiz. 55 vatli, xudo xolisi, yo'lni ham keng obzorda va yamalarni ham bemalol ko'rishingiz mumkin, chunki bizani diyorlarda, ayniqsa Surxondaryo Boysun yo'lida yamalar prosta juda ham ko'p. Xo'p, dalniga o'sha 1002 litrlarni o'rnatganmiz. Buni ham narxi o'sha 120 ming so'm. Xo'p, faraga stiker olinadi alohida, o'rtacha hisobda 80 ming so'mgacha rasvot qilishingiz kerak bo'ladi. Farani o'rnatib berishsak, hozirgi kunda O'zbekiston Toshkent shahrida 120 ming so'mgacha o'rnatiladi. Pastiga o'sha eng legendarni desa ham bo'ladi, Gentra'lagi setka bor, ukamiz bor. O'sha ukamizni setkani qo'yish yaxshi ko'radi. Tez qo'yiladi, chunki setka. Setkani narxi o'rtacha hisobda 25 ming so'm. Ha, aka keling siz. Marhamat. Yangi avtomobilni ham va eski avtomobilni ham albatta eshiklarni regulirovka qilishingizni tavsiya qilib qolamiz. Chunki yangi avtomobil ham misol uchun stankada turgan bo'lishi mumkin yoki salonda turgan bo'lishi mumkin, moylari qochadi, g'ichir-g'ichir ovozlari paydo bo'lib qoladi. Yurganda ham ozgina tiqir-tiqir ovozlari bo'lishi mumkin zamoglarda. O'shanda eshikni regulirovka qiladigan ustalarga murojaat qilsanglar, aynan bizga kelinglar, faqat o'zimizdan reklama qilmaymiz. Aynan eshikni yaxshi regulirovka qiladigan bolalarga borsanglar, xudo xolisi, ochib yopishlikda ishlatiladigan g'ichir-g'ichir ovozlarni yo'qotib berishadi va albatta yopilishini yumshoq qilib berishadi. Ovozlari ham o'zgaradi, yopilganda yaxshi bo'ladi.
ve eşiğine ki kattım yapıştırt bu miydi? Arkaları hem kut düşünün. Ovozlarni eshitib, men bilsanglar bo'ladi. Zazorlari ham keltirilgan, hech qayerda uni qochirib, ochirib tashalmagan. Asosan Gentra avtomobillariga va boshqa avtomobillarga ham ko'p eshik regulirovka qiladigan akukalarimizni mana bu yog'iga sochu yoki marli latta qo'yib, rezinkasidan sal qochirishadi. Lekin bu me'yordan ortiq qochirilsa, bu yog'idan suv kirib ketishi mumkin yoki tez yurganda shamol kirib shuvullashi ham mumkin. Iloji bo'lsa yaxshi regulirovka qiladigan akalarga murojaat qilsanglar. Sergelida Ahror aka degan ukamiz bor, Farhatskida o'zimizning ishxonada ishlaydigan ukamiz bor. Telefon qilsanglar, xudo xolisa kelsanglar, barcha turdagi avtomobillarning eshiklarini yaxshilab regulirovka qilib berishga harakat qilamiz. Orqada bo'yiga regulirovka narxi 4 eshik va bagaj kapotlari bilan 150 ming so'mdan boshlanadi. Ya'ni eshikning holatiga qaraladi. Agar osilgan bo'lsa yoki shayba qo'yishlik kerak bo'lsa, ozgina narxlar qo'shilishi mumkin. Orqalar bo'yiga avtovinil bozorda amerikanskiy deb sotiladigan tonirovka yopishtirilgan. Hamma joyi qopqora turibdi. Xudo xolisi sifatli tonirovkalardan hisoblanadi. Tashqaridan qopqora, ichkaridan yarki ko'rinadi. Aslida endi kunduz kuni insonni nastroyeniyasi tushmasligi uchun ham ichkaridan yarki ko'rinadigan tonirovka urdishlarni tavsiya qilamiz va orqada otaxon yoki onaxon muhtaram zotli o'tirib qolishsa, aynan shu tomni bo'lsa, ya'ni qopqora bo'lsa, ularni ham ozgina qalbi siqiladi. O'shaning uchun yarkiroq tonirovka qilishlarni tavsiya qilib qolamiz. Shunaqa tonirovkalardan nomini eslatib o'tamiz. Bu avtomobilda hozir avtovinil turibdi. Ya'ni o'rtacha narxli tonirovkalar tonirovka qiladigan joylarga borsanglar, Solix so'ranglar, avtovinil so'ranglar. Agar qimmatroq pulidan qochmaymiz desanglar, Armalan so'ranglar, Lumar so'ranglar va yana Train degan Black Piano bo'lib chiqadigan, ya'ni ustiga altro turadigan Train degan tonirovka bor. Yaqinda xudo xolisi o'zimizga ham kelib qolishi mumkin, uni ham qilib berishimiz mumkin. Tohir aka, qani anaqa Shahboz? Shunda gabaritni yoqib olasan. Orqasiga o'sha Gentraga orqa tonirovka va fortishkasi o'rtacha hisobda hozir Toshkent shahrida 150 ming so'mga qilinadi. Agar tonirovka qimmat bo'lsa, qimmatga ham qilinadi. Xo'p, o'sha mashhur Optrafari, Lacetti Optralari chiqadi. Asli koreyalik avtomobillarniki hisoblanadi, lekin hozir O'zbekistonda juda ham trendda bo'lib turgan faralardan bittasi. O'zbekiston Toshkent shahrida narxi o'rtacha hisobda 90 dollardan 105 dollargacha. O'sha bozorlarda kamayib qolsa, narxlar o'zgarishi mumkin. Hozirgi kunda 95 dan 105gacha bozorlarda topishingiz mumkin. Minimum maksimum narxini hisoblab bozorga tushishingiz mumkin. Navoiydagi Sergelida bo'lsanglar, bizga aloqaga chiqsanglar, kimga uchrashishingizni ham aytib yuborishimiz mumkin. Aldamaydigan, yolg'on gapirmaydigan savdogarlarni tavsiya qilishimiz ham mumkin. Bu yog'ida ham xuddi shunaqa, ikkita eshik ham, to'rtta eshik yaxshilab regulirovka qilingan. Orqa farani ustunovkasining narxini aytmadik, o'rtacha hisobda 40 ming so'mga O'zbekiston Toshkent shahrida ustunovka qilinadi. Juda ham ommalashgan hozirgi kunda, bu ham juda ham ko'pchilik yoqayotgan Evacor poliklari mashinani rangiga mos qilib zakaziga tiktirgan ekanlar. Haqiqatdan avtomobilni ko'rinishini ham chiroyli qilib turibdi va o'zini palosini kir bo'lmasligi uchun yoki boshqa narsalar to'kilganda dog' bo'lmasligi uchun xizmat qiladigan narsalardan, albatta yangi avtomobilga polik yoki mana shunaqa yotqizadigan narsalar olishingizni tavsiya qilamiz. Evacor yoki 7D yoki koreyalik yaxshi poliklarni olishingiz mumkin. O'rtacha hisobda narxi 480 ming so'mga zakazga qildirgan ekanlar. Aynan shu avtomobilni rangi yaqin qilib, vishnyoviy qilib, olcha rangda tiktirgan ekanlar. Juda ham chiroyli chiqibdi. 480 ming so'mga qildirgan ekanlar. Xo'p, tashqi tarafdan endi juda ham ko'pchiligi yoqadigan va juda ham foydasi ko'p bo'lgan signalizatsiya avtomobilni qo'riqlash xizmatini o'tab beradigan narsa hisoblanadi. Magicar 907 dizayn jihatidan juda ham chiroyli va hozir juda ham ko'plarga yoqayotgan Magicar hisoblanadi. 907 modeli original o'rtacha hisobda 125-130 dollargacha bozorlarda sotiladi.
Ustanovkasiz Gentra avtomobiliga 150 ming so'mga o'rnatib beriladi. Xo'p, bu avtomobilga hozir lyuk datchik ham o'rnatganmiz. O'sha lyuk nabodo ochiq qolsa, hayoldan ko'tarilib qolsa, pejirdan yopganda lyuk yopiladi va oynalari ko'taradigan oyna blok ham o'rnatilgan. Oyna blokki narxi o'rtacha hisobda 5 dollardan 7 dollargacha bozorda sotiladi. Lyuk datchikning narxi o'rtacha hisobda 7 dollardan 10 dollargacha bozorda sotiladi. Obshiy hisobda 130 hisoblasa 135 va 142 dollar atrofida chiqim qilishingiz kerak, rasxod qilishingiz kerak va komplektatsiya tayyor bo'ladi, to'liq bo'ladi Gentra avtomobilining avtomat korobkasiga. Xo'p, endi yopganda hozir yopilishlarini, ochilishlarini ko'rsatib o'tamiz. O'sha qulp rasmi turibdi, pastida qulp ochilgan holati turibdi. 3-chi knopka bagajni ochadi, 4-chi knopka avtomobilni o't olishiga, ya'ni zavod bo'lishiga xizmat qiladi. Knopkani iloji boricha qattiq bosmaysizlar, yumshoq bossangizlar o'zi knopka o'zini xizmatini o'ta beradi. Qattiq bossangizlar nobodo ichidan sinib-pinib qolishi ham mumkin. Shuning uchun oddigini, yumshog'ini bitta bossangizlar displeyda yopilganlik holatini ko'rsatadi va bitta-bitta oynalarni va lyuklarni yopib beradi. Hammasi yopildi. Hozir mana 4-chi knopkaga o'zi 4-chi knopkani ushlab tursa, bosib tursa, pejirdan ovoz chiqqandan keyin avtomobil masofadan turib o't oladi. Ya'ni zavod bo'ladi. Hozir bizga 4-chi knopkani qo'shimcha funksiyasi bor, AUX deyiladi. AUX'iga lyukni ochish holatini ulab qo'yganmiz. Ya'ni karotka ochib beradi, qisqa ochib beradigan holati bo'ladi. 2 marta ketma-ket bosish kerak. Displeyda AUX yozug'i ko'rinadi. Lyuk ko'tariladi. O'sha biz ko'p videolarda eslatayotganmiz. Bu nimaga kerak desanglar, issiqda avtomobilni konditsionerni yoqib va uzoqdan zavod bo'lgandan keyin, xabar kelgandan keyin buni ko'tarib qo'ysanglar, sirkulyatsiya bo'ladi. Ya'ni qaynab turgan dim havo mana shu joydan chiqib ketadi va tezroq salqinlik bo'ladi avtomobilda. Va sovuqda avtomobil o'ti saloni sovib ketgan holatda ham aynan mana shu joyini ishlatsangiz, lyukni ko'tarib qo'ysangiz, undan keyin uzoqdan masofadan o't oldirsangiz, ichkaridagi sovuq havo chiqib ketadi va pechka yoqib bo'lsa tezroq sirkulyatsiya bo'lib, iliqqina havo saqlanib turadi. O'zingiz uzoqdan turib yana yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni xuddi o'sha 4-chi knopkani 2 marta ketma-ket bosish kerak bo'ladi. Yopiladi. Xo'p, endi zavod bo'lishini eshitamiz. O'sha statorni ko'p qo'shib yubormaydigan qilib, xudo xolisi ulab qo'yganmiz. 4-chi knopkani ushlab turamiz. Pejirdan titqigan ovoz chiqadi, qo'yib yuboramiz. Start, remote ketdi. Avtomobil zavod bo'ldi. Zavod bo'lgandan keyin pejirga xabar keladi. 9 minut 45 sekundda pastida vaqt belgilangan. O'sha vaqtda avtomobil o'zi o'chadi. Nabodo o'zingiz ya'ni yetarli darajada qizigan deb o'ylasangiz, 7 minut, 5 minut o'chirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni 4-chi knopkani ushlab turishingiz kerak bo'ladi. Ovoz chiqqandan keyin qo'yib yuborasizlar. Chunki avtomobil shu masofada bo'lishi mumkinki, sirenaning ovozi, ya'ni signalizatsiyaning ovozi eshitilmasligi ham mumkin. Xo'p, 3-chi knopkani AUX funksiyasi bor. 3-chi knopkani ushlab tursa, o'zi bagaj ochadi va 3-chi knopkani 2 marta ketma-ket birdaniga bossa, bakovlar yopiladi. To'y hashamga borganda, mehmondorchilikka borganda yoki tiqilinch joylarga borganda avtomobilni yopganingizdan keyin 3-chi knopkani alohida 2 marta ketma-ket bosib qo'ysangiz, AUX 1 bakovli yopiladi. Otbotga taqab qo'ygan paytingizda juda ham kerakli narsa hisoblanadi. Yana ochmoqchi bo'lsangiz, 3-chi knopkani 2 marta ketma-ket. AUX 1 displeyda chiqish kerak. Bakovli ochiladi. Xullas, mejigar to'la to'kis ishlayapti. Hozir bagajini ochib ham ko'rsatamiz. Bagaj ochadigan knopkani ushlab turamiz. Ovoz chiqadi. Ovoz chiqqandan keyin qo'yib yuboramiz. Bagaj ochiladi. Mejigar narxini, ustunovkani narxini aytib o'tdik. Xudo xolisi bu akamizga mana shu ishlarni qilib berdik va tablo podsvetkalari juda ham ko'pchilikka yoqadigan va kerak bo'lgan narsalardan nimaga desa, odamning kayfiyati ko'tariladi.
narxnovani eshitib, ko'pchilik izohlarda har xil gaplar gapirishligi mumkin. Hamma o'zini sharoitidan kelib chiqib turib bu ishlarni qildiradi. Biz qorajentrani qo'yganimizda ham narxlarni aytdik. Mali bu barlani 500 dollar yo va hokazo hokazo hamma qilingan ishlarni narxlar bilan aytib o'tgan edik. Narxlarni aytmasa, narxini aytinglar deb izoh yozishadi. Narxlarni aytsa, namuncha qimmat yoki yo'q-yo'q eshitilishi shunaqa bo'ladi. Lekin har bir narsani belgilangan miqdori bo'ladi. O'sha narsa belgilanganicha bozorlarda sotiladi va ustunovka qilinadi. U narxni biz ataylabdan qo'ymaymiz. Shu zamon talabi shu. Keyin izohladi, shuncha summani xayriya ehson qilsa bo'lmaydimi yoki boshqa narsa qilsa bo'lmaydimi deb izohlar yozishyapti. Jon akalar, faqat sizlarning fikringlar bilan bu avtomobilni haydaydigan odamlar ish qilmaydi. Balkim sizlar bilmaysizlar, balkim masjid qurdirib qo'ygandir yoki qaysidir yetimga ehson qilgandir. O'shaning uchun izohladi, iloji boricha tilga ehtiyot bo'lamiz. Yaxshi narsalarni yozib qo'yuringlar. O'zingizda bo'lmasa havas qilinglar, bo'lsa yoki nimadirdan ma'lumot olsanglar, bilinglar, foydali ma'lumot oldi deb qabul qilinglar. Biz iloji boricha bo'layotgan hodisani, bo'layotgan voqeani kakana yes rusasiga yetganda qandoq bo'lsa shunday yetkazib beramiz. Bizani maqsadimiz bu narxlarni eshitib, bozorga borib, bundan qimmat olib qo'ymanglar yoki original bilan Xitoyni adashtirib qo'ymanglar. Originali ma'muncha narx, Xitoy ma'muncha narx. Bilinglar, agar Medicare 125 dollar bozorda originali sotilsa, hech qachon 115, 110 dollarga original deb olib qo'ymanglar. Shunaqa narsalar bo'ladi-da. Iloji bo'lsa tushunmasanglar, telefon qilsanglar, telefondan iloji boricha tushunmagan narsalarni tushuntirishga harakat qilamiz. Hozir tablo podsvetkalarini ko'rsatib o'tamiz. Tablo podsvetkalari polni salon o'zgartirilgan, ya'ni oppoq yonadigan qilingan. Zajiganani yoqqanda o'rtasi qizil yonib turadi, strelkasi qizil yonib turadi va atrofidagi spidometrni ko'rsatkichlari oppoq yonadi. Albatta, menimcha barcha avtomobillardagi yashildan ko'ra oppoq yoqadi, chunki o'sha zamon talabiga mos boshqa inomarkalarga xos bo'lgan tablolarda ham xuddi shunaqa ko'rinishlar mavjud. O'shaning uchun shunaqa narsani mijoz tanlab shu narsani qildirdilar. Magnitofonlari va displeylari, soatlari, pechkani yoqib o'chiradigan knopka, ya'ni pechka priborlari ham podsvetkalarini o'zgartirilgan holatda va PRND yozuvlari ham o'zgartirilgan, winter knopkasi ham oq yonadigan qilingan, abagrev knopkalari ham oq yonadigan qilingan, oynani ko'tarib tushiradigan knopkalari ham to'rtta abshipkadagi knopkalar ham oppoq yonadigan qilingan va xuddi shunaqa plafonga ham oq yonadigan diod qo'yilgan. Xo'p, Toshkent shahrida tablo podsvetkalarini aynan bizani ustaxonada boshqa joylarga nisbatan narxi qimmat eshitilishi mumkin. Faqatgina bizani ustaxonada germanski, endi faqatgina emas, aynan bizani ustaxonada germanski diodli ishlatilinadi. O'shaning uchun nisbatan boshqa joylarga nisbatan 150 ming so'm, 200 ming so'm qimmat bo'lishi mumkin. Biz bu ishimizdagi, bu xizmatimizdagi 3 yil kafolat beramiz. 3 yil ichida o't-bo'ti pirillab qolsa yoki miltillab qolsa, yonib o'chib qolsa, kelsanglar bepulga almashtirib berishimiz ham mumkin. Tablo podsvetkalarini Gentra avtomobilini magnitofonlari bilan birga polni salon deganda gabaritni yoqqaningizda qayeri yonsa ana shu yerlari hisoblanadi va plafonlari gabaritni yoqqanda yonadigan narsa emas, shuning uchun bular alohida qo'yiladi. Polni salon podsvetkalarini qilishda hozirgi kunda O'zbekiston Toshkent shahrida 700 ming so'mcha narxlangan, 700 ming so'mga xuddi mana shunaqa qilib patsetkalarini almashtirib beramiz va 3 yil kafolat beramiz xizmatimizga. Xullas, shunaqa narsalar qilingan. Qisqacha hozir qilingan narsalarni qisqacha foydalarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Mana joylashtirib olasan. Qo'yirasan ishlaydimlar shu. Minut necha minut bo'ldi? 20. Yo'q, ko'payib ketibdi. Aynan. Qizuv deb baribir.
Xo'p, tablo patsetkalari nimasi foyda deganda, tablo patsetkalar albatta odamning kayfiyatiga ta'sir qiladi. Ertalab turganingizda, avtomobilingizga o'tirganingizda yoki kechqurun tunda ishdan qaytayotganingizda chiroyli narsani ko'rsangiz, albatta kayfiyat ko'tariladi. Birinchi o'rinda kayfiyatga ta'sir qiladi va xudo xolasi qo'yilgan narsalar sifatli bo'ladi. Ko'p yillab mana shu yaxshi holatda avtomobilingizni haydab yurishingiz mumkin. Poliklarning foydasi o'sha aytib o'tganimizdek, avtomobilga bu narsa to'kilsa, albatta polikka tushadi va chang, loy albatta birinchi bo'lib mana shu narsaga taqaladi. Ayniqsa polikka qo'yishingiz ochiqroq qilib aytganda majburiy ham desa bo'ladi avtomobilga. Chunki ozgina rasxod qilib katta rasxoddan tiyilishingiz mumkin. Palosini almashtirish, himchistka qilish bu katta rasxod hisoblanadi. Amerikan kefalarining foydasi yoritishi juda ham yaxshi hisoblanadi. Keng obzor olib beradi, xudo xolasi. Ksenon lampochka ham yaxshi yoritib beradi. Yo'lingizni yaxshi ko'rib, avtomobilni yamadan tushishligini ehtiyot qilasiz va yamaga tushsangiz albatta hadovaga ta'sir qiladi. Shuning uchun yo'lni zo'r yoritib beradigan narsa qo'yishingizni tavsiya qilamiz. O'zini radnoy farasidan albatta amerikan kefari yaxshi yoritib beradi. 100% ga o'zgarish bo'ladi. Ya'ni o'zini radnoy farasi 15-20 metr zo'r yoritib bersa, bu fara 50 metr bemalol yoritib beradi. Kamida 50 metr. O'rtacha hisobda 50 dan 70-80 gacha yoritib beraveradi. Orqasidagi optra fari ham amerikan kefariga padmas qilingan, ya'ni dumaloq bo'lganligi uchun, orqadan avtomobilni ko'rinishi ham chiroyli bo'lishi uchun va tormozni bosganda tepa pasi birdaniga yonishligi uchun, o'zini radnoyda bilasizlar, birdaniga yonmaydi, burni birdaniga yonadi va orqadagi shoferni ko'ziga siraza tashlanishligi uchun ehtiyot choralarini qilishligi uchun ham xizmat qiladigan narsa hisoblanadi. Yaxshi narsa, babi foydasi bo'ladi. Xo'p. Tonirovkaning foydasi orqadan salon ko'rinmaydi va kojali yoki chexol mixol qo'yilgan bo'lsa tez sarg'ayib ketmaydi. Shunaqa narsalarga foydasi tegadi. Yana nima qoldi? Tuman kiygan led qo'yganmiz, uni ham o'sha yoritishiga foydasi bor va uzoqdan qaraganda avtomobilni holati chiroyli bo'lib turadi. Xullas qo'yilgan narsalarni xudo xolisi hamma narsaga foydasi bo'ladi. Hamma narsaning narxini aytib o'tdik. Yana yaxshimiz, noto'g'ri kalta o'ylaydigan odamlarning izohlariga albatta e'tibor qaratmaymiz. Qanaqadir negativ narsalar bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar, sirasi cho'rniga uchasizlar, chunki bizi sizlarni kayfiyatingiz uchun ish qilmaymiz. Bizi iloji boricha xalqqa foydamiz tegsin, ya'ni qaysi jihatdan? To'g'ri, o'zimizga ham moddiyat tarafidan foyda bo'ladi, lekin insonlar ma'lumot olsin, informatsiya olsin-da, o'sha narsani hisobini olib bozorlarga tushib, yaxshi narsa olishligini niyat qilganmiz. O'shaning uchun biz ustalar ham yaxshi narsa ustunovka qilsak, xudo xolisi mijozlar ham kelajakda xursand bo'lib yurishadi. Yana bizani yoqlab kelishligini xudo xolisi niyat qilganmiz. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Comfort Tuning sahifasini a'zolari bo'ldi. Ya'ni Comfort Tuning ishlaydigan kamerachi ukamiz va ishlarni qilgan bizi ustalar hamma yana qilmagan bolalar ham o'tdi. Ko'rinmadi. Xudo xolisi kelajakda hammani bitta-bitta ko'rishib o'tamiz. Anjonlik ukalarimiz ham hozir tomosha qilib o'tirishdi.